Barchaga assalomu alaykum, qadrli do'stlar, obunachilar, barchalaringizga yaxshi kayfiyat tilab. Bugun Samarqand viloyati Qazirg'on tumani Juma shahriga keldik do'stlar. Bu yerda ajoyib qurilish materiallari bilan tanishib o'tamiz. Kanalga like bosib qo'llab turasizlar, video senkalarni boshlaring. Hurmatli obunachilar, sizlarga arzon taxta va qurilish materiallari bilan tanishtirib o'taman. Qisqagina mana bu shiferlarimizga keladigan bo'lsak, shiferlarimiz eng sifatli, 100% garantiyasi bor. Sinsa, agar biron bir tirishini berayotgan bo'lsa, o'zimiz uni almashtirib beramiz. Kafolat qog'ozi bor bizlarda, aka. Mana bu shredder shiferimiz, aka. O'sha mashhur shredder shifer, aka. Aka, narxlariga keladigan bo'lsak, aka, narxlar, aka, 47 ming so'mdan, aka, mana bu shiferni qilib beramiz, aka. 46 ming so'mdan mana bu shiferni qilib beramiz, aka. Ikkovga ham 100% garantiya beramiz, aka, shiferlarimizga. Mana bu barollarimiz eng arzon va eng qulay. Buni 10 lik barol dedi. O'zi 10 lik 4 metrlik barol aka. Narxlari 100 ming so'mdan qilib beryapmiz aka. Tekis, to'g'ri barol aka, ko'rib chiroyli qilib olasiz aka. Mana bu 12 ligimiz aka. 12 ligimiz aka. Agar sizni kanalingizdan keladigan bo'lsa aka, bir yuzi 30 ming so'mdan qilib beramiz aka. 12 lik bu ham 4 metrlik borolimiz aka. Atak 13 lik borolimizdan bor aka. 13 lik borol aka, bu tomonda ko'rib-ko'rib chiroylisidan aka, o'zimiz tanlab chiroyli qilib beramiz aka. Bunga 250 ming so'mdan qilib beramiz aka. 250 ming so'mdan chiroyli qilib anoq beramiz. Yaqda ham borollarimiz xillari juda ko'p. Mana knaf gips kardonimiz bor aka. Knaf gips kardonimiz aka, bizda o'zi 2 xil 3 xil gips kardonlar bor aka. Gips kardonlarni ichidagi eng zo'ri, figuraga yaxshi bo'layotgan aka mana shu aka, ustalarning talabi mana shu aka o'zi. Ustalar talabi mana shu. Gul, hauscha, hamma qanaqa bo'layotgan bo'lsa, figura bo'lsa ketaveradi aka bu. Chiroyli qilib kelishtirib ajoyib narxda qilib beramiz aka buni ham. Bu ham stinovoy bor buni. Stinaniki bor. Qalinligi aka 1-2 lik aka, sifatiga gap yo'q aka, bu suvniki. Bu kafil yopishtiriladi aka bunga. Kafil yopishtiriladi. Devolga atak bulamiz. Aylantirib devolni obshivka qilamiz ichkariga deytgan bo'lsa aka, mana buni ustidan bor aka. Bunisi ham xuddi qalinligi mana shunday. To'rt burchagi katilmagan chiroylisidan qilib beramiz aka buni ham. Profillariga kelayotgan bo'lsak, profillari ham xuddi aka chotki profil aka. Bironta anonsi yo'q. Samariz urasiz aka, agar neto bo'layotgan bo'lsa, ustaga yoqmayotgan bo'lsa aka, olib kelsin, bundanda qattiqi bor, shunga almashtirib beramiz. Haligacha biron bir ustanikiga qaytarib kelmadi aka. 3 yil 4 yildan beri sotamiz, biron bir usta qaytarib olib kelmadi. Napravlishchilari ham bor buni aka. Napravlishchilari ham xuddi ana shunday. Keyin aka yoqda glory boshqasi ham bor. Mana aka glory gips kardonlari aka. Bu ham xuddi shunday aka, garantiyasi bor aka. Hamma narsani aka garantiyasi bor. Mana aka, bizlarga mana bunday qilib garantiya beriladi aka. Xo'sh, gips kardonni o'ziga keladigan bo'lsak aka, gips kardonni o'zi aka. Aka, bu qattiq. Qattiq. Hozirgi ustalar ko'ryapti, dana olib ketyapti, devolga ham ketyapti. Devolga ham ketyapti. Atak patologga, hauschaga bo'layotgan bo'lsa zo'r aka. Gul chiqarsangiz ham bo'ladi. Lekin gapak qattiqroq gips kardon aka. Qattiqroqligi sababligiga hovuzchaga zo'r o'tiradi. Hovuzchaga zo'r o'tiradi mana aka. Glory ishlab chiqarilgan sanasi aka. Buni anonsi ham bor. Stinaniki ham bor. Stinaniki ham xuddi shunday qalinligi 1-2 lik qalinligi. Qalinlikka qalin aka bu. Stinaga zo'r aka lekin. O'zimni uyimda ham mana shundan turibdi aka.
Gerçi buram burçağı ne to bugane yok. Profillerimiz var aka, bu profillerimiz aka 100% bunun hem garantiyası var aka. Samaris tortganimiz aka ikkita tomonidan samaris tortsa ham juda yaxshi ishlaydi aka. Ana firmasini ham belgisi aka bor mana. Demir eng yaxshi profil deb o'ylayman aka. Eng yaxshi profil deb har xil profillarni ishlab ko'rdik aka. Eng yaxshisi mana bu chiqdi. Napravlyashchilarimiz ham ichida aka eng yaxshisi aka demir mana. Eng yaxshisi aka demir chiqyapti aka. Atak bu bundan ham qattiqi bo'lsin deyotgan bo'lsa, bundan ham qattiqi bo'layotgan bo'lsa, mana bunisi bor aka. Bundan da qattiqi aka mana. Bu qattiq aka. Ko'pincha ichiga rikani o'tkazyaptidan ustalar rika o'tkazib stenaga urishyapti. Stenaga zo'r chiqyapti bu ham. Stenaga juda zo'r chiqyapti bu ham. Hammasini chiroyli narxlarda kelishtirib, sifatiga garantiya berib, avvalambor sifatiga garantiya beramiz biz. Patoloshni rekamiz ham bor, shifr rekamiz bor aka. Shifr rekalarimizga aka 100% aka ikkita tomonli 100% ko'rinadi aka. Bironta siniq, bironta chiriq ichiga qo'shilmaydi, oltilanadi aka. Ko'rib, tanlab, chiroyli narxlarda qilib beramiz buni ham. Buni narxlari aka agar sizning kanalingizdan kelayotgan bo'lsa aka 7000 so'mdan qilib beramiz aka. 7000 so'mdan qilib beramiz 100% aka. Ichi top toza. Haligacha aka trekang siniq chiqdi yoki kam ekan ichida garbil ekan deb aka kiygani yo'q aka. Yana patologni rekalarimiz ham bor. Endi bizlar ko'pincha aka gipskardon bilan ko'proq ishlaymiz aka. Gipskardon bilan ishlaganimiz uchun ham aka hozir 2.5lik avval so'raydi, 2.5lik so'raydi. Hozir endi 3lik so'rayapti. Endi u bitta gipskardoningiz 25 kilo bo'layotgan bo'lsa, 25 kiloni ko'tarish uchun aka 2lik dimovkadan kesilgan rika aka bo'lmaydi unga. 2likdan kesilgan rika bo'lmaydi aka. Kamida aka 2.5 yoki 3lik bo'lish kerak. Mana shu hozir 3lik aka. 3lik aka. Buni narxini aka 5.5 ming so'mdan qilib beramiz aka. Bu rikachani narxini aka 5.5 ming so'm qilib. 4.5 ga bunday qasiga 3 rika. 4.5 ga 3 rika aka. Patologga hozir ikkalasi aka xadoviy variant bo'lyapti. Ikkalasi xadoviy variant bo'lyapti. Xohlasin, dimovkamiz bor aka mana. Dimovkamiz bor. Xuddi ana shunday chiqadi. Xuddi ana shunday chiqadi. Uka, men ko'rib olaman. Dimovkani ko'rib olaman men. Menga aytgan dimovkamdan kesib berasan, deyotgan bo'lsa, 5.5 ming so'mdan taxtani tanlab olsam, kesib beraveraman aka. Xuddi mana bu 14liklarimizdi aka. 3 bo'lak ham qilib beraman aka, 2 bo'lak ham qilib beraman. Hammasi bir xil 10lik dimovkalarimiz bor aka. Xuddi 3lik aka. Qalinligi 3lik. Rossiyski material aka mana. Rossiyski material. Qalinligi 3lik. Aka sizning nomingizdan kelsa aka 40 ming so'mdan beraveraman aka. Pollikka bo'layotgan bo'lsa zakonni bular. Polga vaqti zakonni bular. O'zim ham bitta xonachamizni qildik. Qalinligi zo'r aka. Qalinlik jihatidan zo'r aka. Agar 14ligi deyotgan bo'lsa, shuni ol. 14ligi deyotgan bo'lsa, mana aka. Bu ham aka 3lik. Bu ham 3lik 14ligi aka. Aka, sizning nomingizdan kelayotgan bo'lsa, aka 90 ming so'm aka. Ellor uz deb kelayotgan bo'lsa, biz shu kanalda ko'rdik. Kelayotgan bo'lsa aka sizning nomingizga 90 ming so'm qilib beramiz aka. Taxtani ko'rib tursa aka, ko'rib tanlab oladi. Menda tanlab beraman, anoq beraman deyotganim yo'q aka, arzon dimovkalarimiz ham bor mana. Arzon dimovkalarimiz ham bor aka, 42 ming so'm aka.
Arzon Dimovga 42 ming so'm. Ertaga qancha qalon qo'ysangiz aka, shuncha aka xizmatni ko'proq qilib beradi aka. Qancha yuqa qo'ysangiz, shuncha kam xizmat qilib beradi. Agar Shifr Rikaga keladigan bo'lsak aka, Shifr Rikaga kelayotgan bo'lsak, men pachkani ichiga ishonmayman. Ichida sinig'i bor deyotgan bo'lsa aka, bu yoqda aka taxtamiz bor aka. Mana aka taxtamiz aka 3.5 ga aka 3.8 7 deb yotmayman aka, chist razmi aytaman aka 3.5 ga bundaqasiga 14 aka. 3 bo'lakdan qilsam aka 7000 so'mdan qilib beraman aka. Yanada kelishamiz aka. Yanada kelishamiz, telefon qilib ursalar. Dastavka xizmatlari bor. Dastavka xizmatlarini qilib beraveramiz aka. 12 ta viloyatda. Undan tashqari aka, mana shu yerdan bu tomonga qarab ketsak aka, Juma Taxta bozoriga chiqamiz aka. Bu yoqdan aka. Ana oda. Eski Jumadan aka bu yoqqa qarab keladi. Mol bozorini yo'lida, mol bozorini yo'lda joylashgan aka. Joylashgan sex aka, mana bu yoqdan ko'rsatib boraman aka. Yangi borolarimiz ham tushgan aka, 100% aka sasna to'ppa-to'g'ri Rossiyadan kelishyapti aka. Rossiyadan pachkalangan. Ko'ti boshi bir xil 14lik 13ligi ham bor buni. Mana ko'ti boshi bir xil, mana yonini qarang, ko'zlari ham kichkina aka, chiroyli oppoqona aka borol aka. Mana bu yoqda ham 13ligi bor aka, 10ligi bor, 10likda 9ligi ham bor bizda aka, 12ligi ham 9ligi ham bor aka. Mana bu yerda aka polga agar strabila qilaman, menga 17lik kerak, 14likdan bezor bo'lganman degan akalarimiz uchun chiroyli aka, bironta katta ko'zi yo'q aka. Mana ko'ray buting aka, ko'rib tanlab olish aka huquqi bor aka bizlarda aka. 140 ming so'm aka. Mana bu ham 12ligi ham bor aka, 12ligi ham bor aka, 90 ming so'm aka. Sizni kanalingizda aytsa 90 ming so'm aka. Aka, vassani eng arzoni aka bizlarda aka. Eng arzon vassa bizlarda aka. Mana. Narxini aytaymi aka? Narxi aka atigi 20 ming so'm aka narxi. 4 metr aka. Qalinligi 2. Bunday qasiga aka 7. 7 aka pachka turibdi aka. Chiroyli qilib aka. Kelishtirib uni ham beraveramiz aka, dastavkalari bor aka bizlarda. Borollar 5 metrligi, 4 metrligi, 4.5 metrligi, hamma xilidan bor. 14lik, 12lik, eng kattasi 16lik razmerlar ham bor aka. 12lik pachka, 4 metrliklar ham bor aka. Yap yangi. Temir, profil, dimovkalar bilasiz, uni ko'rsatdim sizga. Zavod, armatura. Hammasidan bor aka bizlarda, mana profil deysizmi, o'g'inlik turba, eng katta aka 12ga 12 turbalarimiz ham bor aka, o'g'inlik turbalarimiz ham bor aka. Mana temirdan aka muammo yo'q aka, temirdan вообще muammo yo'q. Nima yasamoqchisiz, nima olib ketmoqchisiz, vayish temirdan aka umuman muammosi yo'q. Qalinliklari qalin, chisti razmerda sizga aytamiz, chisti razmerda. Narxlarini, temirlarni aka, narxlarini telefon orqali aka hammasini tushuntiraveramiz aka. Hammasi aka narxlarini aytmaganligi sababli aka hammasini savdolashamiz aka, chiroyli narxda bo'ladi aka. Men narxi shuncha deb ketganimdan keyin qimmatgan deyishingiz mumkin, shuning uchun ham narxini aytmadik. Narxini aka telefon qilasiz, uka menga material kerak, uy boshlovdim, men hozir musofirda edim, menga chiroyli narxlarda qilib berib, uyimga dastavkasi bilan
qibirayotgan bo'lsang, uka gaplashaylik sen bilan deb aytayotgan akalarimizdan bordi. Hammasini aka kelishtirib, narxlarini chiroyli qilib aka dostavkalarini qilib beramiz aka. Temirlari sifatiga aka gap yo'q aka lekin. Pustli borolarimizdan bor. Endi pustsizni xohlamaydi ko'plar. Ko'plar xohlamaydi, endi ko'plar xohlaydi. Hammaning didi har xilda aka. Pustli borlar aka mana. Har xil aka pustli borlari bor aka. Yana ham keladi aka. Yana ham buni xilidan ko'p bo'ladi hal aka. Qamishga kelayotgan bo'lsak aka, qamishni narxi aka 7000 so'mdan aka. Bo'yi ham normal aka. Bo'yi normal, kichkinagina. Kichkina bo'ylarda aka. Ko'chani boshida 6000 so'm sotyapti aka. Narxiga aldanamiz-da. O'zimiz uyimizga ku aka u. O'zimiz uyimizga. Shuning uchun ham 7000 so'm katta-katta bo'y aka, uzun-uzun. Sementga kelayotgan bo'lsak aka, 2 xil sementimiz bor aka. Buni ham narxini aka telefon orqali gaplashaveramiz aka. Telefon qilishadi. Menga dedi 2,5 tonna, 3 tonna, 5 tonna, 7 tonna, 8 tonna olishim kerak dedi. Telefon qiladi. Aka men narxini aytaman. Shofyor necha pulga olib boradi dedi. Shofyorning narxini aytaman aka. Shofyor uyingizga olib borib to'laydi. Endi sifatiga aka bularniki garantiya-ku aka. Imoratni betoni yaxshi bo'lsa aka, qolgan joyini amallasa bo'ladi. Betoniga 100% garantiya beramiz aka. Uniga 100% garantiya beramiz aka. Sementni markasini ko'rib turibsiz aka mana. Ikkovining ham markasi bor aka. Chiroyli kelishtirib olib beramiz aka. Ichki mahsulotlarimiz ham bor aka. Bundan tashqari Hozmak aka, Dekor Plus, baniyaga ishlatilayotgan hamma narsamiz bor aka. Ayniqsa Hozmakimizda ko'proq narsalarimiz bor hozir aka. Talab Hozmakka ko'proq bo'lyapti aka. Paxta biron bir material bo'layotgan bo'lsa aka, polni mana shu yerga kelsalaringiz aka, o'zi adresingizga tushuntirdim aka. Mana bu yoqda Taxta bozorining yo'li. Taxta bozorida yo'lida joylashgan aka. Chiroyli narxlarda qilib beramiz.